Assalomu alaykum, aziz obunachilar, aziz mebel ishqibozlari. Mana magazinimizga keldik. Divanlarimiz bor har turidan. Avvalo manzilni eslatib o'tay. To'raqo'rg'on, Namangan rayon To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida. Mana mebellarimiz turidan bor mana. Kuxnunni bir boshdan narxlarni eslatib aytib ketaman. Mana bular 2 million 400 dan peshxona bilan 1.70 ga razmerlari 2.30. Mana bu guruhlarimiz bor. 5 talik deymiz. Bularning narxi 4 million 600 xona bilan. Ko'piklari bor. Mana har xil turdagi shkaf, shpaner, divanlarimiz bor. Narxlarni kelishtirib beramiz. Mana sandiqlarimiz, trimo har xil turlaridan bor. Mana panda divanga kelsak, panda divanlarimiz 2 million 200 dan. Ichilari sandiqlar. Mana maylari laminatli, rossiyskiy sandiqlari bor. Mana hammasi ochiladi. 2 million 200 dan. Xudo xolasa telefon qilsalar, aloqa ochsalar qilib beraveramiz. Mana bular arzonroq. Bular 1,5 million, 1 million 400 mingdan. Yarim sandiq, butun sandiq har xillardan bor. Murojaat uchun telefonlari 99 516 17 07. Telefon qilaverasizlar, har xil mebel unaqada hamma narsalarimiz bor. Bag'lash, shkaf, shpaner. Mana bularni komplegi 3 million 600, 3 million 700 dan mana komplektlarimiz. Telefon qilaverasizlar murojaat uchun. Mana bu komplektlar. Shkafi bo'ladi, divani bo'ladi, mana trimosi bo'ladi. Komplekt ichida 3 million 700 ming qilib beramiz. Har xil ranglaridan bor. Mana bu divan kresloda ham har xil ranglaridan bor. Kuxniki ham razmerlari bor. Aloqaga chiqsalar ishlang bitadi xolasa.